G'arb olimlarining islom madaniyati haqidagi guvohliklari. Tarixdan ma'lumki, avvalgi musulmonlar yer yuzida tarqalib, xalqlarga islom da'vatini yetkazganlar. Shu bilan bir vaqtda o'sha yerdagi o'zlari uchratgan ilm-fan, madaniyat va san'atni o'rganganlar. Ularning ilmga borgan qiziqishlari shu narsalarga yozib qoldirilgan manbalarni o'rganishga undagan. Musulmonlar o'zlari kirib borgan yurtlardagi ilmiy kitoblarni boshqalarga o'xshab kuydirib, yo'q qilib yubormaganlar. Balki ularni to'plab, katta-katta ilmiy markazlar qurganlar. Shu kitoblar yozilgan tillarni biluvchi kishilarni yordamga chaqirib, ularni tarjima qildirganlar. Tarjimonlarga esa qilgan ishlari uchun juda katta miqdorda mol va dunyo berganlar. So'ngra esa o'sha kitoblarni o'qib o'rganishga va hayotga tatbiq qilishga bel bog'laganlar. Bu ulkan ishlarda ularga musulmon podshohlar, amirlar va davlatmandlar yaqindan yordam berganlar. Shunday qilib, grek va rumliklardan so'ng ilmda peshqadamlik musulmonlar qo'liga o'tgan. Ularning oliy o'quv yurtlari barcha xalqlarning foyda va ilm oladigan markaziga aylangan. Musulmonlar tabobat, kimyo, tabiiy fanlar, matematika va boshqa ilmlarning rivojlanishiga ulkan hissa qo'shganlar. Quyida ba'zi g'arb olimlarining bu haqidagi fikrlarini e'tiboringizga havola qilamiz. New York Darul Fununining professori Draber o'zining ilm va din o'rtasidagi tortishuv nomli kitobida shunday deydi. Musulmonlarning ilm bilan shug'ullanishlari 638-yili Iskandariya shahrini qo'lga olishlaridan so'ng boshlangan. Ya'ni Muhammad payg'ambarning vafotidan 6 yil o'tgandan so'ng. Shu vaqtdan boshlab 2 asr o'tmay greklarning barcha ilmiy kitoblarini chuqur o'rgandilar va to'g'ri baholadilar. 813-yili Ma'mun xalifa bo'lganidan so'ng Bag'dod shahri yer yuzidagi ilm poytaxtiga aylandi. Bu xalifa Bag'dodga behisob kitoblar to'pladi, ulamolarni yig'di va ularga zo'r hurmat ko'rsatdi. Iqtibos tugadi. Muallif musulmonlarning tabiiy ilmlardagi asarlarini sanab bo'lganidan keyin shunday deydi. Agar biz bu ulkan ilmiy harakatning barcha asarlarini sanamoqchi bo'lsak, kitobimizning chegarasidan chiqamiz. Musulmonlar qadimgi ilmlarni juda ham rivojlantirdilar. Shu bilan birga o'zlaridan avval ma'lum bo'lmagan ilmlarni kashf ettilar. Iqtibos tugadi. Boshqa bir joyda mazkur muallif shunday deydi. Musulmonlarning Darul Fununlari Avropalik talibi ilmlar uchun doimo ochiq edi. Avropalik podshohlar musulmonlar diyorlariga davolanish uchun borar edilar. Professor Sedilat o'zining Arablar tarixi kitobida shunday deydi. Musulmonlar o'rta asrlarda ilm, fan va falsafada yagona edilar. Ular bu narsalarning qadamlari qayerga yetsa, shu yerga tarqatdilar. Bu narsalar ular orqali Yevropada ham tarqaldi. Yevropaning uyg'onishi va taraqqiyotining asosiy sababchilari ham musulmonlardir. Iqtibos tugadi. Sotsiolog professor Gustav Le Bon o'zining Arab sivilizatsiyasi kitobida shunday deydi. Sharq ko'pgina xalqlarga bo'ysungan, Fors, Rim va boshqalarga. Bu xalqlarning siyosiy ta'siri kuchli bo'lsa ham, madaniy ta'siri bo'lmagan. Fors, Rim va boshqa xalqlarning sharqda qila olmagan ishlarini arablar tezda va hech bir majbur qilmasdan amalga oshirdilar. Ular Misrda nimani amalga oshirgan bo'lsalar, bayroqlari ustida hilpirab turgan Afrika, Suriya, Fors kabi boshqa yurtlarda ham amalga oshirdilar. Ular yo'l-yo'lakay kirib o'tgan Hindistonda ham ulkan ta'sirlarini qoldirdilar. Hatto faqat savdo uchun qadamlari yetgan Xitoyda ham
ulkan ta'sir ko'rsatdilar. Tarixda bunday zo'r ta'sirga ega bo'lgan arablardan boshqa hech bir xalq yo'q. Arablar bilan aloqada bo'lgan xalqlar ularning madaniyatini qabul qilganlar. Arablarni sharqqa ko'rsatgan ta'siri faqat diyonat, til va san'at bilan chegaralanib qolmay, balki ularning ilmiy, madaniy ta'sirlari ham ulkan bo'lgan. Arablar Hindiston va Xitoy bilan bo'lgan aloqalari davomida ko'pgina ilmiy ma'rifiy ta'sirlarini qoldirganlar. Yevropaliklar esa bu narsalarni noto'g'ri baholab, Hindiston yoki Xitoy ilmi va ma'rifati deb ataydilar. Arablarni sharqqa bo'lgan ta'siri ulug' bo'lganidek, g'arbga ham ta'sirlari ulug'dir. Yevropa sivilizatsiyasi arablar oldida qarzdordir. Arablarni g'arbga bo'lgan ahamiyatini arablar o'z sivilizatsiyasini Yevropaga kiritishlaridan avval u yerda ahvol qanday ekanligini anglamay turib baholash qiyin. Agar 9-chi milodiy asrga qaytadigan bo'lsak, bu vaqtda arablarning Andalusiyadagi, hozirgi Ispaniyadagi madaniyati o'z cho'qqisiga chiqqan edi. Shu vaqtda g'arbdagi madaniyat o'choqlari vahshiy feodal pomeshchiklarning qarorgohi bo'lib, ular o'zlarining savodsizligini his qilgunicha ko'p vaqt o'tdi. Faqat 11-chi, 12-chi asrlardagina ilmga rag'bat paydo bo'ldi. Yevropada jaholat kafanini ustidan olib tashlashni xohlovchi odamlar paydo bo'lganda arablarga qarab yuzlandilar. Iqtibos tugadi. Professor Libri shunday degan edi: agar tarix sahnasida arablar paydo bo'lmaganida Yevropaning uyg'onishi bir necha asrlarga orqaga surilar edi. Arablarning tarjimalari Yevropa Darul Fununlarida 6 asr davomida yagona o'quv qo'llanmasi bo'lib kelgan. Aytish mumkinki, arablarning ba'zi bir ilmdagi ta'sirlari, misol uchun tibbiyotda, hozirgacha davom etib kelmoqda. Ibn Sinoning kitoblari o'tgan asrning oxirlarida sharh qilindi. Iqtibos tugadi. Yuqoridagi gaplar Yevropalik ulamolarning gaplari bo'lib, ularning keltirishdan maqsad shuki, islom jami insoniyatni taraqqiyotga chorlaydi va albatta islom Allohning dini bo'lib, inson o'ylab chiqargan narsa emas. Shu bilan birga bu g'arblik ulamolar islom musulmonlarni o'rniga arab degan istilohni ishlatganliklarini ham eslatib o'tmog'imiz lozim.